Bilamiz, Rossiyada ZAGSsiz, ya'ni shar'iy nikoh bilan yashayotgan ayollar ko'p. Mana shu shar'iy nikohli ayollarni haq-huquqlari poymol bo'layotgan mavzu ko'proq uchradi menda shaxsan. Birinchisi, ikkinchisi bola. Ya'ni farzand ko'rgandan keyin Rossiyada farzandni voyaga yetkazish jarayonida huquqiy masalalar va ijtimoiy masalalar, ya'ni bolani ijtimoiylash jarayonida duch keladigan qiyinchiliklar. Shunaqa desam, umumiy qilib aytgan bo'laman. Haq yoki nohaq tarafi yo'q. Har ikkala taraf ham o'ziga yarasha sabablar tufayli mana shunaqa vaziyatga tushib qoladi. Shuning uchun menga murojaat qilayotgan ayollar qo'rqmasligini xohlardim. Men ularni yomon yoki yaxshi deb ajratmayman, bo'lmayman. Shuning uchun intervyuda umumiy qilib gapiraman, xafa bo'lmasdan yoki bo'lmasa o'zlariga yomasdan murojaat etishda davom etishlarini so'rayman. Chunki ayollar mavzusi shunchalik nozik psixologiyasi ekanki, yig'lavorishadi ko'p telefonda. Ularni eshitib yuragim mani ham jizillab. Shuning uchun aytmoqchimanki, muhojir ayollar mavzusi umuman alohida ekan. Tushundim. Migrantlarga bepul yordam qiluvchi yuristlarni deyarli baribir hammasini qanaqadir источнигi manbasi bor. Ular o'sha oylik olgani uchun bepul yordam qiladi yoki o'sha grant boshqa boshqa ish qilib baribir ularning manbasi bor-da. Ali, sizniki mutlaqo bepul. Hech kim haqiqatda bu ishlaringiz uchun bir so'm to'lamaydi. Nima uchun bepul yordam qilasiz? Bepul mani yordamim unaqa man misol uchun yuridik firmada ishlaganman. U yerdagi yordam bilan mani yordamim ozgina farq qiladiki, man misol uchun amaliy yordam bermayman. Va konsultatsiya. Konsultatsiyalar ham pul turadi. Endi buning uchun bu sizga man da'vat qilmoqchimasman, pulga xizmat qiling demoqchimasman. Boshqalarga tushunarli Ha, bo'lishi nima uchun uchun aytamiz. bepulligini, nimaga shu yo'lni tanlaganingizni bilmoqchiman. Birinchi navbatda savob uchun. Buni yashirmayman, savob uchun, yaxshilik uchun. Ikkinchi navbatda bilasizmi, biror narsani o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, biror atrofda biror narsa yoqmasa sizga o'zingiz o'zgartirishingiz kerak degan tamoyil bor. Shu tamoyildan kelib chiqib, agar qo'limdan kelsa kimgadir yaxshilik qilib, misol uchun man uni ustoz shu sardorimiz deylik, Valentina Chupik boshida o'qishga borganimda aytgan edi. Agar birortalaring migrantlardan foyda olish uchun yoki bo'lmasa migrantlardan rahmat eshitish uchun bu ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsalaring xato qilasizlar deganida, ya'ni o'shanda o'zlarini voqealarini aytib bergan, o'zim uchun tushunmaganmanki, rahmat kutmaslik kerak. Undan rahmat kutardim. Nimaga rahmat aytmayapti? Yoki bo'lsa shuncha yordam bersam indamay ketadi deb xafa bo'lardim. Qandaydir kuchkunlikka tushib qolardim. Balki umuman kerak emasdir deb. Lekin o'shanda Valentina tushuntirgandan keyin tushunib rahmat kutmay qo'ydim. O'zim uchun, yaxshilik uchun, ya'ni savob uchun. Birinchi navbatda, ikkinchi navbatda qo'limdan keladi. Shu ozgina bir dunyoni qaysidir jabhasini yaxshilik qilishga, misol uchun man tufayli balki birortasi Rossiyada hamma ham yomon bo'lsa ekan degan fikrga kelsa, man maqsadimga erishgan bo'laman. Ya'ni keyin bilasizmi, yoshligimda ham maktabdan tashqari, litseydan tashqari yoshlar tashabbuslari markazida faol bo'lganman, volontyor bo'lganman. O'sha vaqtda ham davlat hisobidan, ya'ni mana shu narsalar boshlagan insonlar tufayli ko'p bilimlarga ega bo'lganman. Qandaydir javoban mani xatti-harakatlarim shu bo'lsa, shunaqa bo'lsin deb harakat qilaman. Gapiryapmiz, lekin hozir ikkalamiz ham bir tomonga qarab-qarab Bolani qo'yayotganimiz sababi bor. Yig'lab qolmasin yo nima bo'lmasin, nima qilmasin deb, bezovta bo'lmasin deb qarab qo'yapmiz. Mana Muzaffarmidi? Muzaffarbek. Injiqmasmi? O'ziga yarasha, hamma bolalardaqa, qo'lda yurishni yaxshi ko'radi. O'yinlarda yaxshi ko'radi. O'ynatib turish kerak, qo'lda olib yurish kerak, gaplashish Birinchi yaxshi ko'radi. bo'lasiz, bir o'ziz qiynalmayapsizmi? Boshida oyim kelib, O'zbekistondan atay uchib kelib, qarashardi 2 oy, keyin o'zimman, O'rganib lekin qoldim. o'rganib qoldim. O'rganib qoldim. Xo'jayinim ham bolani yaxshi ko'radi, qaynisinglarim ham bolani yaxshi ko'radi. Zarnigor, sizga ham vaqtingizni ajratib, bir xilla erim qolib rozi bo'lmaydi yoki har xil o'ylab
bunaqa paytda efirga chiqishga ko'pchilik rad qilardi. Yo'q, men xursand bo'laman, chunki men o'zim haqimda qancha ko'p gapirsam, menga bo'lgan ishonch, ya'ni meni bilib nima qilgan, meni ko'proq bilib, ko'proq ishonch oshadi-da, ko'rayotganlar. Ko'proq odamga yordam tegadi. Endi menga ko'proq ishonishni boshlashadi, chunki men haqimda bilamiz. Kimligini bilamiz, shunaqa mavzuda shunaqa ishonchli paydo bo'ladi, внутренняя уверенность deydiku. Ayollar balki uyalmasdan yana ham nima qilinayotgan bo'lsa, ochiqroq aytishni o'rgan.